Assalomu alaykum. Hilolun uz YouTube kanalini kuzatuvchilar, bugun mana xudo xolosa otni anjomlari haqida ham video taqlayapman. Chunki Sho'rot bozoriga kelib, har safar kelganda video qilmasin, mana bugun ahd qildik shu video qilishga. Chunki juda ko'p akalarimiz, do'stlarimiz, ukalarimiz, opalarimiz so'radi. Shunga bir chiroyli assortimentlar bor ekan, yangi tovarlari narxlari bilan chiroyli narxda tanishtirib o'tadi. Hozir egasini o'zi boricha sizlarga mana ko'rsatib o'tyapti. Egarlari bor ekan, yaxshi egarlar mana. Yopinqichlari. Narxlari bilan o'zi egasi tanishtirib o'tadi. Biz yaqin o'rtada otni anjomlarini videosini qilmagandik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Muxlislar, mana ma'lum egarimiz komplektimiz 3.5 million so'ralyapti, 2 million sotilyapti. 3 million sotilyapti. Uzangisi hamma narsasi bor. Uzangisi hamma narsasi bor. Hammasi. Kelishtirib berasiz-a, aytganlar. Kelishtirib beriladi. Mana egarlar bor, mana bu egarlar. 3.5 so'ralyapti. 350 ming so'm topdi, 350 ming. Bu qanaqa egar bu? Bu qanaqa? O'rs egarga o'xshagan. O'rs egarga o'xshagan. O'rs egar to'g'rasiz buni. Aha. O'rs egar qoshi bor buni. Qoshi bor, ha, hamma narsa. 350 ming so'm sotilyapti. Mana bu to'qim jarlug'lar. Bittasini olib ko'rsating o'zingiz, chunki mana qiziqadi hammasi. 300 ming sotilyapti. Mana yaxshi. Yaxshi egar, qoshi bor. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ekranda ko'rinayotgan nomerlarga telefon qilib, ismlari Farhod aka. Mana mana to'qim jarlig'lar 300 ming deyapti, 250 sotilyapti. 250 oxirga 250 to'qim jarlig'iga chiqyapti. Aha. Hamma narsasi komplekt. Ha, yaxshigacha bor. Yostiqchalari ham bor ekan mana. Yostiqchalari bor mana. Mana narsasi bor. Hop, nuqtalar bor. Mamlugarlar bor mana. 500 ming sotilyapti. 500 ming so'm. O'tib ham beraman agar to'dalash olsam bo'ldi bu ularni. Mana hammasi 120 ming, 100 ming sotiladi. 100 ming so'm. Mana shu rangli. Mana bu nuqtalar. Nuqtalar har xildan bor qisqasi. Bor. 25 mingdan nuqtalar. 25 ming so'm. 25 ming so'mdan. Ha, 20 ming so'm. 20 ming so'm sariqlar. Mana 10 ming so'mdan. 10 ming so'm. Shamli 30 ming so'mdan mana. 30 ming so'mdan ha. Sotilsa bo'ladi, buni ham kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi hamma narsasi. Alqonlar bor, alqon arzon, misol uchun 2 ming so'm, 3 ming so'm. Qilib beramiz. Rezinka alqon egarlar bor. Shu, xudo xolasi shular. Ichkarida ham narsalaringiz bo'lsa bitta ko'rsating, narxlar bilan bitta ko'rsating o'zingiz Farhod aka. Chunki obunachilarimiz hammasi qiziquvchanda. Egar bor mana hozir. Bu qanaqa egar bu? Bu noqa egar, tizzaq egar, yaxshi egar. Noqa. Noqa. Mana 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 qana bor. Oyog'iga. Tuyoqniki bor. Tuyoqiga qo'yiladiganlar. Tuyoqniki. Mana bu terliklar bor mana 25 ming, 20 ming so'm. Hop, mana bu yugallar bor mana 500 ming so'm. Sekin, mana ko'rasizlar. Sirolar bor 100 ming so'm, etuklar bor. Etiklari bor ekan mana, yaxshi etiklar. Narxlar qanaqa o'zingiz ko'ravering ustamon. 350 mingda sotilyapti. Sotilyapti? 350 ming. Yaxshi. Yana ichkarida ham egarlarimiz bor. U qanaqa egarlar u? U egarlar o'zbekcha egarlar, remont qilingan egarlar. Remont ham qilib berasiz? Remontga ham olinyapti. Remontga ham olar ekan Farhod akamiz. Remont qilsa olinyapti, yo qizil egarlar bor. Olinyapti. Xudo xolisi. U sotiladiganmi yoki yasab qaytadan yasab berayotganmi? Yo'q, qaytadan ana o'qigan bu mongol egarda, mongol egar, mongolskiy egar bu. O'sha paytda chiqqan. Bolalar olib keladi shuni. Shuni sal bu yoq bu yoq qilib sal remont qilib bering deyishdi. Bo'yinchalar bor, ot bo'yincha. Eshak bo'yincha bor. Bu arava bilan tortilayotganlari kerak bo'ladi. Arava tortilishi bor. Mana tepada ham narsalar ko'p ekan. Nuqtalar bor mana. Nuqtalari bular ham shunaqa. Har xil 10 ming so'm, 6 ming so'mga, 5 mingga ham nuqtalar bor. Ha, rahmat kattakon. Farhod akamizdan qisqasi telefon qilib so'rayapsizlar. O'zi 1 yil bo'ldi Farhod akam narsalarni chiqarganimizga, mana yana chiqarib berasiz, chunki Sho'rot bozor kelganimizdan beri telefon qilib ekrandan nomerlarga bemalol so'rayapsizlar. Kelishtirib, dastlabki ham qilib beradi. Keyin qarang, bosh so'raganlarga dastlabki qilib jo'natib ham berasiz. Ha, jo'natib ham beraman. Mana o'zi dastlabki qilib jo'natib beradi. Qaysi davlatdan chiqishdan qat'iy nazar dastlabki bilan jo'natib beradi. Sizga ham rahmat kattakon. Sizning rivojingiz bo'lsin. Rahmat.